Assalomu alaykum, kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum, tanishing bugun dasturimizda. Mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligi arafasida Karmana tumanida quvvati 100 megavatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasi ishga tushirildi. Tokio Paralimpiadasi dastlabki oltin va kumush medal qo'lga kiritildi. Markaziy saylov komissiyasi ommaviy axborot vositalari bilan memorandum imzoladi. Yosh kitobxon oila tanlovining respublika bosqichidan reportaj. Turmush o'rtog'ini pichoqlab qochgan jizzaxlik erkak ushlandi. Rossiya Federatsiyasida koronavirusdan bir sutkada vafot etganlar soni bo'yicha yangi antirekord qayd etildi. Srechko Katanes O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi sifatida tanishtirildi. U bilan 2025-yilgacha shartnoma tuzildi. Dasturimizni rasmiy xabar bilan boshlaymiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev yirik investitsiya loyihalari, yangi sanoat korxonalari bilan tanishish maqsadida Navoiy viloyatiga tashrif buyurdi. Mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligi arafasida Karmana tumanida quvvati 100 megavatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasi ishga tushirildi. 1,5 yilda qurib bitkazilgan ushbu zamonaviy stansiyaning loyiha qiymati 110 million dollarni tashkil qiladi. Bu yerda ishlab chiqariladigan elektr energiyasi hisobiga hududda juda katta miqdorda tabiiy gaz tejaladi. Ko'plab yangi ish o'rni vujudga keladi. Yurtimizda qurilgan birinchi quyosh fotoelektr stansiyasini ishga tushirishga bag'ishlangan tantanali marosimda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etib, viloyat faollari, vazirlik va idoralar rahbarlari bilan muloqot o'tkazdi. Davlatimiz rahbari ishtirokchilar va butun xalqimizni yangi O'zbekistonning energetika tizimi tarixidagi ushbu quvonchli voqea bilan tabrikladi hamda uning respublikamiz energetika tizimi va iqtisodiyotimizni rivojlantirishdagi muhim jihatlarga alohida to'xtalib o'tdi. Prezidentimiz bu inshoot yashil energetikaga o'tishdagi ilk qadam ekanini ta'kidladi. So'zga chiqqan xorijiy hamkorlar, viloyat faollari, turli soha vakillari, yoshlar mazkur tashabbus davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan vazifalarning hudud taraqqiyotidagi ahamiyat haqida o'z fikrlarini bayon qildilar. Mamlakatimiz rahbari stansiyani ishga tushirishga start berdi. Tokiodan xush xabar. Paralimpiya o'yinlarining navbatdagi kungi bahslari o'zbekistonlik sportchilar uchun muvaffaqiyatli boshlandi. Uzunlikka sakrash va paradzyudo bellashuvlarida yurtdoshlarimiz sovrindorlar safidan o'rin egalladi. Bugungi qahramonlarimiz Uchqun Quronboyev hamda Asila Mirzayorova. Ularni shohsupasar yetaklagan bahslar haqida Aziza Burxonova batafsil tanishtiradi. Bugunning o'zida delegatsiyamiz hisobiga ikkita medal taqdim etildi. Dastlab erta tongdan bahslarga kirishgan vakillarimiz orasida Asila Mirzayorova kumush medalni qo'lga kiritdi. Sportchimiz para yengil atletikaning T11 klassida ayollar o'rtasida uzunlikka sakrash bahsida 4.189 metr natijani qayd etdi. Shundan so'ng Paralimpiya o'yinlari doirasida dzyudo bo'yicha kechgan musobaqalarda 66 kg vazn toifasidagi hamyurtimiz Uchqun Quronboyev ishtirokidagi bellashuvlarga guvoh bo'ldik. Oltin medal yo'lida u ispaniyalik paradzyudochi Sergio Ibanez bilan kuch sinashdi. Bellashuv davomida vakilimiz biroz faolroq edi. Shunga qaramay, asosiy vaqtda g'olib aniqlanmadi. Qo'shimcha bo'limlarda esa Quronboyev va Zari bahosi bilan g'alabaga erishdi. Shu tariqa terma jamoamizning ilk oltin medali qo'lga kiritildi. Eslatib o'tamiz, ayni paytda O'zbekiston paralimpiya delegatsiyasi bittadan oltin, kumush va bronza medallarni jamg'arib, umumiy hisobda 16-chi o'rinda boryapti. Bellashuvlar davom etadi. Sportga oid boshqa xabarlar bilan dasturimiz so'ngida tanishasiz. Hozir esa Markaziy saylov komissiyasi o'tkazilgan anjuman haqida. Shu 24 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlikni kuchaytirish hamda tayyorgarlik ishlarining olib borilishi va o'tkazilishini yoritish bo'yicha yurtimizdagi bir nechta gazetalar, internet saytlari hamda Bright Uzbekistan axborot portali o'rtasida ikki tomonlama memorandumlar imzolandi. Eslatib o'tamiz, joriy yil 14 iyul kuni Markaziy saylov komissiyasi O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi, O'zbekiston milliy axborot agentligi, elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi, dunyo axborot agentligi va bir nechta telekanal bilan prezident saylovlarini yoritish bo'yicha ikki tomonlama memorandumlar imzolagandi.
Сайловларда оммавий ахборот воситалари фаолияти мухим ўрин тутади. Шу боис юртдошларимиз айнан ушбу сиёсий жараёнларга оид ўзгариш ва янгиликлардан телевидение, радио, вақтли нашрлар ҳамда ижтимоий тармоқлар орқали хабардор бўлиб боришади. Шу боис Марказий сайлов комиссияси томонидан мазкур йилнинг 14-апрел куни қабул қилинган ва ижроси изчиллик билан таъминланаётган Ўзбекистон Республикаси президенти сайловга тайёргарлик кўриш бўйича асосий тадбирлар дастурида. Сайлов жараёнларининг барча босқичларини оммавий ахборот воситаларида тизимли ёритиб боришга алоҳида урғу берилган. Мазкур ҳамкорликнинг натижаси ўлароқ имзоланаётган меморандумларда сайлов кодекси ва сайлов жараёнини тартибга соладиган бошқа норматив ҳуқуқий ҳужжатларнинг қоидаларини сайловчилар ўртасида кенг тушунтириш бўйича ишларни самарали ташкил қилиш, шунингдек сайлов жараёнининг очиқлиги, ошкоралиги, сайловчиларнинг ҳуқуқий маданиятини юксалтириш, сиёсий партиялар ва номзодларнинг сайловолди дастурлари ҳақида жамоатчиликни тезкорлик билан хабардор қилишда, ўзаро ҳамкорликни янада мустаҳкамлаш назарда тутилган. Албатта, бу катта масъулият ва ишонч, буни ҳамкасбларимиз яхши англашади. Энг биринчи навбатда ҳозир жавоблик. Агар ҳозир жавоблик жойга қўйсак, ўша илоҳиятган чиқишларни, сўзларни халқга таъсирини кучайтирадиган, бор етадиган маънода ҳал қилсак, назарымда халқимизда ўша сайловга бўлган муносабати ҳам, уларни кўпроқ ҳаракатчанлигини ҳам қолаверса, ўшқоқлик билан бу жуда катта сиёсий тадбирни ўтказмаса бўлади. Шунинг учун биз бутун ижодий жамоамизда бунга тайёрмиз. Ўзбекистонда бугун интернет оммавий ахборот воситалари ва Марказий сайлов комиссиясига аназарда биринчи марта таклиф этилди. Бунақа меморандум имзоланиши бу ҳақиқатдан ўша тарихий воқеа ва айнан улар орасида танқидий нашрларнинг борлиги, бу ҳатто Марказий сайлов комиссияси ҳам ўша сайловларни чин маънода очиқлигини таъминлашга ҳаракат қилаётганини кўриш мумкин. Маросимда қайд этилганидек, имзоланган меморандумларни ҳаётга татбиқ этиш доирасида барча даражадаги сайлов комиссияларининг фаолиятини изчиллик билан ёритиб бориш, сиёсий партиялар ва номзодлар учун уларнинг сайловолди дастурлари, қоидалари, мамлакатимиз ижтимоий-сиёсий, социал-иқтисодий ривожланишининг муҳим масалаларига оид мустақил нуқтаи назарларни сайловчиларга, жамоатчиликка етказишда оммавий ахборот воситаларига тенг ҳажмда эфир вақти ва нашр майдони ажратиш йўли билан кенг ва тенг имкониятлар яратишга алоҳида эътибор қаратилади. Пойтахтимизда Ўзбекистон экологик партиясининг 3-чи съезди бўлиб ўтди. Унда партия марказий кенгаши аъзолари, Олий мажлис қонунчилик палатаси депутатлари ва сенат аъзолари, ҳудудлардан сайланган делегатлар, партия фаоллари, оммавий ахборот воситалари ходимлари иштирок этди. Съезда Ўзбекистон Республикаси президенти сайловида экологик партиядан Ўзбекистон Республикаси президентлигига номзод кўрсатиш тўғрисидаги ҳамда президентликка номзоднинг сайловолди дастури тўғрисидаги масалалар кўриб чиқилди. Съезда маълум қилинишича, президент сайловида Ўзбекистон экологик партияси биринчи марта иштирок этмоқда. Партия марказий кенгашининг жори йил 4-август куни бўлиб ўтган пленумида Ўзбекистон экологик партиясидан президент лавозимига номзод этиб марказий кенгаши ижроия қўмитаси раиси Обломуродов Нарзулла Наимович кўрсатилган. Съезда мазкур номзод ҳақида фикр-мулоҳазалар тингланди. Шундан сўнг Ўзбекистон экологик партиясидан Ўзбекистон Республикаси президенти лавозимига Обломуродов Нарзулла Наимовични номзод сифатида кўрсатиш ҳақидаги қарор мақулланди. Нарзулла Наимович муносиб ҳурмат ва эътиборга эга. Нарзулла Наимович қисқа вақт давомида партиямиз аъзолари сонининг ортишига, уларнинг бир мақсад йўлида янада жипслашишга эришди. Съезда номзоднинг сайловолди дастури муҳокама қилинди. Делегатлар номзоднинг сайловолди дастурида партиянинг устувор вазифалари, партиянинг туман, шаҳар ва ҳудудий ташкилотлари фаоллари томонидан берилган такликлар ўз ифодасини топганини айтишди. Номзоднинг сайловолди дастури бир овоздан мақулланди. У 7 та муҳим юнолишни қамрад олади. Бу юналишлар мамлакатимизни ривожланиши билан боғлиқ, яшил тараққиёт билан боғлиқ ва энг муҳим экологик муаммоларни ечим билан боғлиқ. Албатта, экологик партия мана шу сайловда муносиб иштирок этишни мақсад қўйган. Сайловда энг муҳими халқимизни ишончига кириш ва халқимизни кўпроқ овозига эришиш. Ана шу дастуриңизда Орол бўйи минтақаси бўйича масалалар ҳам ўрин олган экан, буни қандай амалга оширмоқчисиз?
Bizning dasturimizdagi eng muhim masalalardan bittasi bu iqlim o'zgarishlari va Orol bo'yidagi muammolarni bartaraf qilish. Albatta, Orol bo'yi hududini biz ekologik fojia hududidan ekologik innovatsiyalar umuman olganda atrof muhit uchun, butun mamlakatimiz uchun, aholimiz uchun ma'qul ekologik holatni yaratishga qaratilgan. Shu bois biz Orol bo'yi hududidagi ishlarni jadal davom ettirish, u yerda amaliy katta-katta amaliy qadamlarni qo'yish va yangi-yangi ekologik investitsion loyihalarni amalga oshirish tarafdorimiz. Sest kun tartibidagi boshqa masalalar bo'yicha hududiy partiya tashkilotlari rahbarlari oldiga tegishli vazifalar qo'yildi. Shuningdek, partiyaning saylov kampaniyasini uyushqoqlik bilan o'tkazishni ta'minlash borasidagi vazifalar belgilab olindi. Maqsuda Shirinboyeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar. Xabaringiz bor, mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan ko'plab yurtdoshlarimiz davlatimizning yuksak mukofotlari bilan taqdirlandi. Ular orasida turli soha vakillarini uchratish mumkin. An'analar umrboqiyligiga hissa qo'shayotgan Marg'ilonlik do'st hunarmand Hidoyatxon Umarova ham do'stlik ordeniga munosib topildi. Qo'liga igna ushlab do'ppi tikmagan kuni yo'q bu hunarmandni. Har bir bezagida ming ma'no, har bir naqshida tinchlik sururi aks etgan do'ppilarni yaratish uning uchun baxt. Qadriyatlarimiz aynan uning xonadonida bardavomdir. Do'ppidoz hunarmand Hidoyatxon Umarova prezidentimiz farmoni bilan do'stlik ordeni bilan taqdirlandi. Uning his-hayajoni cheksiz. Hunarmandlarga prezidentimiz juda katta e'tiborlarni beryaptilar hamda ularga imtiyozlar imkoniyatlar shunday darajada berildiki, hunarmandlar hatto o'zlarining ichidagi qobiliyatlarini yanada chiqarishyapti. Men o'zi iqtisodchi pedagogman. Lekin mana shunga qaramasdan yoshligimizda bir momolarimiz, onalarimiz tikkan do'ppilarni yana qayta tikib, hatto yangi nusxadagi yangi kashf qilingan do'ppilarni yaratib tikdimki, bunda albatta mana hunarmandchilikka e'tibor berilayotgan yangi sabab bo'ldi. Agar inson qo'li, aqli va yuragi bilan ishlasa, bilingki u hunarmanddir deydilar. Hidoyatxon Umarova ham o'z hunariga qalb qo'rini joy etgan an'analar omonatdori. Bugun ushbu hunarni yosh avlod vakillariga bekamu ko'z, sayqallab, saralab yetkazishga alohida e'tibor qaratmoqda. U 100 nafardan ziyod shogirdlarning ustozi. Hech ham xayolimga keltirmaganman. Mana shu oddiy do'ppi do'st odam shu darajada do'stlik ordeniga munosib ko'riladi deb o'ylamaganman. Hozirgi berilayotgan imkoniyatlar mana shu bizni yanada hunarimizni rivojlantirishga, shogirdlarni ko'paytirishga yanada turtki bo'ladi. Berilgan ushbu mukofot, uning hunariga bo'lgan e'tibor Hidoyatxon Umarovani yangi marralar sari ruhlantirdi. Mustaqilligimizning 30 yillik shodiyonasiga atab tikkan do'ppisi uning uchun eng sevimli va bugungi yorqin xotiralari guvohi sifatida qolishi shubhasiz. Gulnora Yunusova, Farhodjon Ishonov, Farg'ona Yoshlar. Prezidentimizning 5 muhim tashabbusi doirasida yosh oilalarni qo'llab-quvvatlash, ularning ma'naviy intellektual salohiyati va dunyoqarashini yuksaltirish, ular orasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish maqsadida bu yil ilk bor yosh kitobxon oila tanlovi faoliyati yo'lga qo'yildi. Yoshlar ishlari agentligi hamda qator hamkor tashkilotlar tomonidan joriy yilning iyun-iyul oylari davomida respublikaning barcha tuman shaharlarida tanlovning mahalliy va hududiy bosqichlari o'tkazildi. Poytaxtimizning Adiblar xiyobonida tanlovning respublika bosqichi teletanlov shaklida o'tkazilmoqda. Tanlovda 10 mingga yaqin talabgorlardan arizalar qabul qilingan bo'lib, shulardan hududiy bosqichlar orqali mana 14 ta yosh oila respublika bosqichiga yetib keldi. Shuni ham aytish joizki, Adiblar xiyobonida yosh kitobxon oila tanlovi katta saviyada o'tishi uchun barcha zarur chora-tadbirlar amalga oshirildi. Qiziqarli jihati shuki, oilalarning vakillari faqatgina ijodkor yoshlar emas, faqatgina o'sha adabiyot bilan kasbi bog'liq bo'lgan yoki o'qituvchilik bilan shug'ullanadigan oila vakillari emas, balkim arxitektorlarni ko'rdik, iqtisodchilarni ko'rdik, davlat xizmatida ishlaydigan yosh oila vakillarini ko'rdik. Turli soha vakillari bugun yoshlar oilaviy kitob o'qiyotgani bu eng quvonarli jihat. Haqiqatan ham
ushbu tanlov prezidentimizning ushbu tashabbuslari yosh oila vakillarini kitob o'qishga undayapti. Mana yosh kitobxon oila tanlovining asosiy qismiga o'tildi, ya'ni tanlov shartlariga start berildi. Birinchi shart badiiy asarlar bilimdoni sharti bo'lib, bunda ishtirokchilarga o'ylash uchun 1 daqiqa va javob berishlari uchun 2 daqiqa vaqt ajratilmoqda. Bundan ishtirokchilar unumli foydalanishga harakat qilishmoqda. Savol o'qib eshitilgach, ishtirokchilar unga javob berishda deyarli qiyinchiliklarga duch kelishmadi. Hakamlar hay'ati tomonidan ularning har bir chiqishlari adolatli ravishda baholab borildi. Xususan Lev Tolstoyning Tirilish romaniga sharh berish vazifasini Qoraqalpog'istonlik yosh oila maromiga yetkazib bajardi. Butun jahon adabiyotining eng mashhur namoyandalaridan biri Lev Tolstoyning Tirilish romani, boshqa qahramonlardan biri Nekhludov hamda Katyusha Maslova obrazlari hisoblanadi. Bu asarni o'zbek tiliga Xolida Ahrorova tarjima qilgan. Bu asarni oila bilan bog'laydigan bo'lsak, hozirgi oilamizda farzandlarimizni gunoh ishlarga yo'llamasdan o'zini yaxshi xulqlarini shu kitob o'qishga, boshqa foydali mashg'ulotlar bilan shug'ullanishga qaratilgan asarlardan biri hisoblanadi. Darhaqiqat ishtirokchilarimiz bu romanni o'qigani ko'rinib turibdi. Lev Tolstoyning asosiy g'oyasi, asosiy fikri nimadan iborat ekanligini imkoni doirasida gapirdi va bu Lev Tolstoyning dardi ulkan bir yozuvchining rus jamiyatida kechayotgan hodisalarga bo'lgan munosabatini imkon doirasida bugungi ishtirokchilar bayon qildi. Ishtirokchi yosh oilalar tanlovida badiiy asarlar bilimdoni shartidan tashqari yana tezkor savol-javob, erkin mavzu shartlari orqali bilimlarni sinovdan o'tkazishmoqda. G'oliblarga Yoshlar ishlari agentligi tomonidan 1-o'rin sohibi uchun prezident sovg'asi Spark avtomashinasi, 2-o'rin sohibiga 50 million so'm va 3-o'rin egasiga 30 million so'm, qolgan barcha ishtirokchilarga esa 10 million so'mdan pul mablag'lari ajratiladi. Ayni daqiqalarda ham tanlovning respublika bosqichi davom etmoqda. Uning g'oliblarini taqdirlash marosimi haqida kelgusi dasturlarimizda xabar beramiz. Shahribon Hojiyev va Nurulla Xayrullayev, Yoshlar. Mahalla bu davlat ichidagi kichik davlatdir. Unda ham boshqaruv, unda ham inson manfaati, unda ham ko'pchilikning fikri degan tamoyil va tushunchalar mavjud. Shunday ekan, mahalla guzari mahalla ahlining yaxshi va yomon kuniga yaraydigan birinchi raqamli manzildir. Toshkent viloyatining Toshkent tumanida joylashgan Farovon mahalla fuqarolari yig'ini esa uzoq yillardan beri mahalla guzariga muhtojlik sezardi. Bugun ko'pchilikning ana shu orzu-istaklari ijobat bo'ldi. Hamma ham o'zi tug'ilgan makonni va yoxud o'zi istiqomat qilayotgan manzilni farovon ko'rishni istaydi. Bugun chin ma'noda Farovon mahallasi o'z nomiga munosib bo'ldi. Aytish kerakki, Farovon mahallasi tashkil topgandan beri xalqning na to'yini, na motamini maslahat qila oladigan, na bir yordamga muhtojini dardini tinglaydigan binosi bo'lmagan. Bu mahallaning faollari o'zlariga hali u yerdan, hali bu yerdan hujra qilib, baholi qudrat muammolarga yechim topmoqchi bo'lar edilar. Endi esa ularni ko'rkam va shinam binolari va barcha kerakli uskunalar bor. Mahalla ahli esa nihoyatda minnatdor. Ushbu mahallamizni tashkil topganiga 180 yil bo'lgan ekan. Shu paytgacha mahallamizda mahalla guzari, mahalla idorasi bo'lmagan. Bizani mahallamizning fuqarolarini orzu-havasi, niyati edi shu mahallamizni o'zini markazida chiroyli bir guzar tashkil etilsa, mahalla idorasi ochilsa, shu mahallamiz fuqarolari qiynalmasdan yechim topiladigan masalalar bo'lsa, shu mahallani o'zida kengashib, shu yerda hal qilsak deb niyat qilib yurardik. Ilgari mahallamiz fuqarolari qo'shni mahallaga borilardi, chunki mahalla idorasi qo'shni mahallada bo'lardi. Masofa ancha uzoq edi. Shu yoshi katta onaxonlarimiz, otaxonlarimiz, bemorlarimiz u yoqqa borishga ancha qishli, qirovli kunlarda qiynalishardi. Bu bino mahalla faollari jonkuyarligi bilan qurildi. Bunga o'xshagan mahalla fuqaro yig'inlari Toshkent tumanida 24 ta mahalla fuqaro yig'inlari qurilmoqda. 12 tasi foydalanishga topshirildi, 12 tasi foydalanishga topshirish jarayonida. Aynan Toshkent tumanida 68 ta mahalla fuqaro yig'ini bosqichma-bosqich zamonaviy mahalla markazlari binolari foydalanishga topshirilyapti. Mahalla guzarining rasmiy ochilish marosimida hokimlik vakillari, homiy va mahalla faollari so'zga chiqdilar va bundan keyingi qilinajak ishlar haqida ham aytib o'tishdi. Yaxshi niyat va astoydil qilingan mehnat albatta manzilga eltadi. Mehribonim Muhsin va Habibulla Azimov, Jasur Muhammadbekov, Yoshlar. Jizzax viloyatining Zarbdor tumanida yashovchi erkak turmush o'rtog'ini pichoqladi. Ayblanuvchi hibsga olingan, jabrlanuvchi esa shifoxonada. Qo'lida go'dagi bor xotinini pichoqlash uchun erkakka qanday sabab kerak bo'ldi? Voqea tafsilotlari bilan navbatdagi lavhamiz orqali tanishishingiz mumkin.
Jizzax viloyati Zardor tumani yoshlik mahallasida yashovchi ayol yosh bolasini olib, hech kimga sezdirmasdan tumanning Oqar mahallasida istiqomat qiluvchi ota-onasinikiga jo'nab qoldi. Bunga erining "Sen uyga ketaver, ajrashamiz, lekin bola men bilan qoladi" degan iddaosi hamda oxirgi paytlarda er-xotin o'rtasida yuz berayotgan kelishmovchiliklar sabab bo'lgan. Oradan 2 kun o'tib, tungi soat 24:00larda erkak rafiqasining ota-onasi yashaydigan ko'p qavatli uyga keladi va ularga turmush o'rtog'i bilan gaplashib olmoqchi ekanligini bildiradi. Ota-ona bunga qarshilik qilmaydi. Ular qizini kuyovi bilan yolg'iz qoldirishadi. Ozroq vaqtdan so'ng ichkaridan ayolning chinqirig'i eshitilgan. Xonaga chopib kirgan ota-ona tanasi qonga bo'yalgan qizini ko'rishadi. Bola ham bu paytda uning yonida edi. Erkak turmush o'rtog'ining bo'yni va yelkasiga 3 marotaba pichoq bilan urib, deraza orqali qochib ketgandi. Jabrlanuvchining yaqinlari zudlik bilan shifoxona va ichki ishlar organlariga qo'ng'iroq qiladilar. Voqea joyiga tezda yetib kelgan profilaktika inspektori qon ketishini to'xtatishga yordam bergan. Ko'p o'tmay shifokorlar ham hozir bo'lishdi. Shu joyning o'zida tibbiy ko'mak ko'rsatilib, bemor shifoxonaga yotqizildi. Tibbiy ekspertiza ayolga hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohatlari yetkazilganligini qayd etdi. Tibbiyot muassasasida jabrlanuvchiga zaruriy muolajalar qilingan. Ayni vaqtda uning holati barqaror. Voqea joyidan qochgan zo'ravon esa o'zi yashaydigan hududdagi ichki ishlar organlari tayanch punktiga borib, aybiga iqrorlik bildirdi. Aytgancha, u turmush o'rtog'ining ota-onasi yashaydigan manzilga pichoqni o'zi bilan birga olib borgan. Bu jihat ayblanuvchining qon to'kishga tayyorgarlik ko'rganligini qaysidir darajada tasdiqlaydi. Holat yuzasidan tegishli tartibda jinoyat ishi qo'zg'atildi. Xullas, aql va bosiqlik bilan ish tutilganda hozir kimdir shifoxonada omon qolishga umidlanib yotmagan, yana kimdir hibsxonada sud hukmini kutib, boshini changallab o'tirmagan bo'lardi. Ma'lumki, biror tadbirkor yoki jismoniy shaxs davlatga yoki boshqa hisob raqamiga lozim bo'lgan to'lovni o'z vaqtida amalga oshirmasa, u ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Ammo qonunchilikda javobgarlikka tortilish istisno qilingan holatlar ham mavjud. Ayrim tadbirkorlar qonunning aynan ushbu jihatini to'liq tushunib yetmaganligi bois muammolarga duch kelmoqdalar. Muxbirimiz mazkur masalani jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudi faoliyati misolida o'rganishga harakat qildi. Statistik ma'lumotlarga yuzlanadigan bo'lsak, jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudi tomonidan joriy yilning o'tgan 8 oyi davomida 5,5 mingdan ortiq ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ish ko'rilgan. Mazkur ishlarning 1200 dan ortig'i ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 271-moddasiga ko'ra ish yurituvi tugatilgan. Chunki qonunning ushbu bandida ish yurituvini tugatish bilan bog'liq bo'lgan bir qancha jihatlar belgilab berilgan. Ammo ko'pchilik fuqarolarimiz qonunning shunday jihatlarini to'laligicha tushunib yetmaganlari bois muammolar girdobida qoladilar. Aytaylik, ular to'lanishi lozim bo'lgan mablag'ni o'z vaqtida to'lay olmasalar, hujjatlarini tekshirish huquqiga ega bo'lgan ayrim tashkilotlarning vakillari to'lanadigan mablag'ning hajmini 2 yoki 3 barobarga oshirib qo'yishi mumkin. Bunday hollarda ularning sudga murojaat qilishi tavsiya qilinadi. Ma'muriy ish hujjatlarini tahlil qilar ekanmiz, tadbirkorlik subyektlariga nisbatan amaldagi qonunchilikda belgilangan bir nechta imtiyozlarimiz mavjudligi ham ko'zga tashlanadi. Jumladan 271-modda 11-bandiga ko'ra ma'muriy huquqbuzarlikning ba'zi turlarini, jumladan soliq idoralari bilan bog'liq yoki soliq hisobotlarini topshirish bilan bog'liq, bundan tashqari bojxona hujjatlari rasmiylashtirish bilan bog'liq holatlarda agar tadbirkorlik subyekti birinchi marta sodir etgan bo'lsa va bir oylik muddat ichida qonunchilikda belgilangan holatlarni yoki qonun buzilish holatlarini bartaraf etgan taqdirda ushbu tadbirkorga nisbatan to'plangan ish hujjatlari tugatilishi belgilanganligi. Amaliyotda esa ko'plab tadbirkorlarimiz ushbu imtiyozni bilmaganligi va buning oqibatida ma'muriy javobgarlikka tortilib ketayotganligi kuzatildi. Chilonzor tuman sudini 2021 yilda bugunga qadar ko'rilgan ishlarni tahlil qiladigan bo'lsak, 1200 dan ortiq holatda 271 modda qo'llangan bo'lib, ulardan asosiy qismi tadbirkorlik subyektlari birinchi marta sodir etgan huquqbuzarliklar yuzasidan to'plangan hujjatlari tugatilganligini ko'rishimiz mumkin. Ushbu holatlarni amaldagi qonunchiligimizda bayram oldida tadbirkorlik subyektlariga berilgan bir imtiyoz deb hisoblasa ham bo'ladi. Mamlakatimizda mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilari boquvchisini yo'qotgan oilalar farzandlariga g'amxo'rlik ko'rsatishga alohida e'tibor beriladi. Mustaqilligimizning 30 yillik bayrami munosabati bilan Davlat xavfsizlik xizmati va Yoshlar ishlari agentligi hamkorligida Toshkent viloyati Bo'ka tumanidagi 15-sonlik mehribonlik uyi bolajonlari uchun xayriya tadbiri tashkil etildi. Bo'stonliq tumanidagi Kamalak bolalar oromgohida o'tkazilgan bayram tadbiri tafsilotlari hozirgi lavhamizda.
Biz prezident farzandlarimiz, yurt kelajagimiz shiorida o'tkazilgan bayram tadbiri barcha qalblarga xursandchilik olib kirdi. Ushbu maskanga 113 nafar mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari jam bo'ldi. Olimpiada sportchilarining ishtiroki ularni yanada quvontirdi. Olimpiada o'yinlari mana shu sportchini eng cho'qqisi deyiladi. Mike Tyson ham aytgan ekan, shu Olimpiada o'yinlarini oltin medalni ola olmaganim armon bo'lgan. Chunki bu sportda eng cho'qqisi deb aytilgan. Men o'ylayman, mana shu yerda hamma Olimpiya chempionlari bal yig'lagan deb o'ylayman. Chunki u yerda ichingizdan o'tadigan narsani bu qisqayajonni so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi-da. Sizlar ham yaxshi harakat qilsalaring, mehnat qilsalaring, yaxshi bir Olimpiya jahon chempionlari chiqadi. Chunki maqsad qo'yinglar, maqsad sari intilgan bola albatta o'z maqsadiga erishadi. Oromgohning kirish qismida tashkil etilgan muloqotda o'g'il-qizlarda ham sportchi bo'lish istagi paydo bo'ldi. Ayniqsa Durdona Ergashova ham bu uchrashuvni o'zgacha hayajon bilan kutganini aytdi. Jahon chempionlar bizning mehmonlik uyimizga tashrif buyurishgan. Bundan maqsad ular bizga ishonishyapti. Ular bizga ko'plab motivatsiyalar berishdi. Biz bundan juda xursand bo'ldik. Ularni televizorda ko'rish boshqacha, o'zlarini ko'rib, o'zlaridan motivatsiya eshitish bundan ham boshqacha ekan. Bizga qaratilayotgan bunday e'tibordan juda ham xursandmiz. Bunga javoban biz ham xuddi shu Olimpiada chempionlari singari yurtimizning bayrog'ini ko'klarga ko'tarishga va'da beramiz. Bayram tadbirida Davlat xavfsizligi xizmati vakillarining ko'rgazmali chiqishlari namoyish etildi. Shu bilan birga ushbu maskanda har bir o'g'il-qiz harbiy texnikalar bilan yaqindan tanishish imkoniga ham ega bo'lishdi. Bizga ko'p mehmonlar kelishdi. Mana harbiylar kelib, shu avtomat maxsus arujalardan ishlatishni o'rgatishdi. Katta bo'lsam ham harbiy bo'lmoqchiman. Kun davomida bolajonlar turli sport musobaqalariga jalb etilib, faol ishtirok etgan yoshlarga mehmonlarning sovg'alari topshirildi. Aytish kerak, mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilarga ko'rsatilayotgan bu kabi e'tibor zamirida ularga ma'naviy ruhiy dalda berish hamda jamiyatda o'z o'rnilarini topishlarga ko'maklashishdek ezgu maqsadlar mujassam. Iroda Valijonova, Yusufbek Soroboyev, yoshlar. Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasiga sloveniyalik Srečko Katanets yangi bosh murabbiy etib tayinlandi. Shartnomaga ko'ra sloveniyalik mutaxassis 2025-yilga qadar O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi sifatida faoliyat yuritadi. Ma'lumot o'rnida Srečko Katanets Partizan, Stuttgart, Sampdoriya kabi jamoalarda to'p surgan. Italiya seriyasida g'alaba qozongan, shuningdek UEFA Chempionlar Ligasi va UEFA Kubogi final uchrashuvlarida ishtirok etgan hamda Yevropa Kubok egalari Kubogida zafar quchgan. Murabbiylik faoliyatida esa Makedoniya, Birlashgan Arab Amirliklari, Sloveniya va Iroq milliy terma jamoalarini boshqargan. Srečko Katanets tarixda birinchi marta Sloveniyani jahon va Yevropa chempionatlariga olib chiqqan mutaxassis hisoblanadi. Katanets milliy terma jamoamizni jahon chempionatiga olib chiqishiga biz ham umid qilamiz. Yangi bosh murabbiy Srečko Katanets ishtirokida tashkil etilgan ilk matbuot anjumanida O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Ravshan Ermatov so'zga chiqib, jami 30 nafar murabbiy ichidan Srečko Katanets tanlab olinganini va u bilan 2025-yilgacha shartnoma imzolanganini, shuningdek, u bilan 5 nafardan iborat murabbiylar shtabi ish boshlashini ma'lum qildi. Bir necha kundan beri yurtimizda bo'lib turgan Katanets darhol stadionlarga borib ko'rgan va hatto mashg'ulotlarni ham kuzatgan. O'zga chiqqan Katanets O'zbekiston terma jamoasini jahon chempionatiga olib chiqish uning asosiy maqsadi ekanini ta'kidladi. Biz atiga bundan bir hafta avval O'zbekistonga keldik. Oldimizda turgan asosiy vazifa jahon chempionatiga chiqish. Ko'plab yosh katta futbolchilar terma jamoangizdan ketdi. Ularning o'rnini yoshlar bilan to'ldirish kerak. Oldingi murabbiylar haqida gapira olmayman. Sizlar buni mendan ko'ra yaxshiroq bilasizlar. Terma jamoada men degan narsa yo'q. Terma jamoada biz degan narsa bor. Ishonamizki, biz natijaga erisha olamiz. Shuningdek, Katanets milliy terma jamoa ertadan yig'inga kirishini va futbolchilar ro'yxatini keyinroq e'lon qilishini aytib o'tdi. Taktika borasida esa quyidagilarni ma'lum qildi. Har bitta hujumimiz himoyaga asoslangan holda tashkil etiladi. Shu bois himoyachilar tezlikda va aql bilan o'ynashda bizga qo'l kelishi zarur. Dastlabki uchrashuvlardan ko'rib qanday o'yin namoyish eta olishimizni belgilab olaman. Tahlillarni ko'rdim. Jamoa bilan himoyaviy o'yin ko'rsatib, aniq bir uslubga tushib olamiz. Undan tashqari bellashuvlarda strategiyalarni tuzib chiqamiz. Shuningdek, Katanets terma jamoa faqat uning qarori asosida shakllantirilishi va tanish bilishchilikka hamda bu borada ortiqcha bosimlarga yo'l qo'ymasligini ma'lum qildi. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini esa yangi davr ko'rsatadi. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Hi. Hey.